Kimdir aytadi: "Biz-ku barvaqt turib ishga boramiz, bularni ro'zasi qanaqa ro'za bo'ladi? Ro'za tutib yarim kun, yarim kun yotadi", deydi. Birodar, siz o'shalardan o'rganing. Shunday ro'za tutishni. Yarim kun yotadi, bir kun yotadi, birodar. Ular ro'za tutyapti ular. Allohning farzini ado etyapti. Siz quvoning. Sizdan ko'ra ularni darajalari baland. Chunki nega? Alloh farz qilgan ro'zani ular tutib qo'yibdi ular. Bu ro'za tutadi, namoz o'qimaydi deydi. Birodar, sizchi? Siz namoz ham o'qimaysiz, ro'za ham tutmaysiz. Sizdan darajasi baland buni. Alloh taoloni o'zi fazl bersin. Har qanaqangi savollar, siz yoki noto'g'ri o'ylovlarga bormang. Bugun imkoniyatingiz yetsa, ro'zani tuting, namozni o'qing, taqvo qiling, yaxshilikda ildam bo'ling. Alloh taolo sizni peshqadamlardan qilsin. Tarovehga qatnashing. Alloh taolo sizga yaxshilik bersin. Chunki Alloh taoloni kalomi Qur'on, biling, bir joyga manfaat beradi u. Alloh taolo Qur'onni shifo dedi. Buni eshityapmiz. Shifo. Qayerga shifo? Qulog'imizga shifodir, ko'zimizga shifodir. Tik turyapmiz. Alloh buni fazl o'laroq yaratdi. Alloh taolo bandaga foydasiz bo'lganda namozni, ro'zani, zakotni, ibodatni, taqvoni Alloh taolo bizga buyurmasdi.